Musulmon kishi musulmonning haqqiga yaxshi duo qiladi. Musulmonni duoibat qilmaydi, la'natlamaydi. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Uhud jangida oldi tishlari sindi. Yuzlari qonga belandi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga sahobalar duoibat qilmaysizmi degan ma'noda bir so'zni gapirishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, yo'q, men ta'nachi va la'natlovchi qilib yuborilmaganman, balki men yaxshilikka chaqirguvchi va rahmat qilib jo'natilganman. Qavmim meni bilmay qoldi. Ey Alloh, qavmimni hidoyat qilgin dedilar. Makka mushriklari bilan bo'lgan jang, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tishlari singan, yuzlarida qon, sahobalar duoibat qiling deyishyapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yo'q, men ta'nachi va la'natlovchi qilib yuborilmaganman, balki yaxshilikka chorlaguvchi va rahmat qilib jo'natilganman. Ular bilmay qoldi dedilar. Hidoyat qilgin deb Alloh taolodan so'ragan ekanlar. Mana eng go'zal xulq, kechirimli bo'lishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan o'rganishimiz kerak. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: qiyomat kuni bo'lganda bir nido qilguvchi nido qiladi. Odamlarni avf etgan kishilar qani deb nido qiladi. Kelinglar Robbilaringning huzuriga, ajrlaringni olinglar deydi. Demak, qaysi bir musulmon kechirimli bo'lsa, jannatga kirishga haqlidir. Demak, musulmon kishi kechirimli bo'lish kerak.